Bu voqea sodir bo'lgan paytlarda men 10 yoki 11 yoshda edim. Men xonada bir o'zim yotishga biroz qo'rqardim. Chunki o'sha yoshda hamma ham qo'rqsa kerak. Yoz oyining kunlaridan biri edi. Kunlar juda ham isib ketgan edi. Men umuman uxlay olmadim. Havo quvuridan negadir havo kelmayaptimi? Xullas juda ham issiq bo'lib ketgan edi. Xullas bugun men aslo uxlay olmadim. Ertasi kuni bu bo'lgan voqeani otamga aytib berdim. Otam esa kelib menga havo quvurini tuzatib berishni hamda maza qilib uxlashni aytdi. So'ngra otam havo quvurini ochdi hamda o'g'nashga kirishdi. Otam o'g'nar edi. Shu payt qandaydir tepadan tovush keldi. Men tepaga qaradim. Dahshat. Bu nima balo axir? Juda ham qo'rqinchli bir odam menga qarab turardi. Uning tishlari juda ham o'tkir edi. U kular edi. Uning atiga 4 dona sochi bor edi xolos. U juda ham ozg'in edi. Juda ham qo'rqinchli edi. Men shunda nima qilishni bilmay, otamga ovozimni baland qilib gapirishni xohlamadim. So'ngra qog'ozga o'z pochertimda yozuv yozdim. Hamda otamga qog'ozni uzatdim. Otam qog'ozni oldi hamda o'qidi. Otajon, tepada qaydadir bir kimsa yuribdi. Tezda militsiyaga xabar bering iltimos. Otajon qo'rqib ketyapman deb yozib qo'ygan edim. Otam bildirmasdan tashqariga chiqdi hamda militsiya xodimlariga telefon qildi. Bizni uyda qandaydir maxluqmi bir narsa yuribdi. Iltimos tezroq keling dedi. So'ngra militsiya xodimlari ham tezda yetib keldi. Ancha qidiruvdan so'ng uyimizning quvuridan havo quvuridan ya'ni qandaydir dahshatli kimsani tutib chiqishdi. U juda ham qo'rqinchli edi. Juda ham ozg'in, qandaydir dahshatli edi. U bizga qarab kular edi. Kanalimizga obuna bo'ling, bizda sizlar uchun dahshatli hikoyalar.